Uzun uka va kalta aka. Sardor! Bo'ladi. Men mashinamni yudirib kel chiqaning. Ol. Endi men chiqaman, ana ukam Asad bor-ku. Asad! Ha aka, tinchlikmi? O'zim ham yuviraman, mayli. Ha, kelib qoldim, chiqyapman. Voy. Hozir 1 minut. Voy, men tushunmadim, nima bo'lyapti bu yoqda? Gaplashib o'tiribmiz aka. Voy, Sevinch, tur o'rningdan. Sizdan kutuvdim lekin. Yur, gaplashib olaylik. Yur. Futbolkamni nega kiyib ketasan, ukam? Men rosa qidirdim mashina, bilasanmi? Yaxshi ekanda, kiygim keldi aka. Ha, mana bu qizga keladigan bo'lsak bor, agar yoqayotgan bo'lsa gaplashur. Prosta unaqacha mahallada o'tirmalaring-da. Uyga ham vaqtliroq bor, xo'p? Xo'p aka. Bo'pti. Voy. Alo. Alo. Uyga kalta ishxonada qolib ketibdi, qayerdasan? Ko'chada ishlarim bilan yuribman. 2 soatlarda boraman. Qanaqa 2 soat? Bo'l tezki. O'ynab yurganim yo'q aka, ishlarim bilan yuribman. Bo'pti unda, kutib turaman. Kelarsan. Kutaman, kelmasang dunyodan. 2 789 000 radar u. Ha, to'layman aka. Voy, senda bir so'm pul topmaysan, qanaqa qilib to'laysan? Siz to'lavering, men sizga keyin berib yuboraman. Voy. Voy, bu yoqqa kel. Men o'sha yog'iga chidolmayman. Bu yoqqa kel. Yo aka, qo'ying. Ya. Davay, davay. Aka, qo'ya qoling. O'zim to'lab yuboraman, bo'pti, lekin boshqa mashinani haydamaysan.